Shakar Fayzullayevman, komediya uz rezidenti, qo'shmaqom duet a'zosi. Tarixni eslatdingizmi? Yo, bekorga bunaqa demadim. Uyat bo'lsa ham aytaman, bir marta Nozim ikkalamiz joy uchun bomjlar bilan urushganmiz. Haqiqatdan shunaqa bo'lgan. Bu voqeaga ancha bo'ldi, komediya uz paytlari, komediya uz NTT degan kanal bo'lardi o'sha paytlar. Uzunma, agar kimde kim yakında uylanmoqchi bo'lsa, uylanayotgan qizingizdan so'rab ko'ring, NTT degan kanalni ko'rganmi yo'qmi? Agar eslamasa, u qiz hali yosh, uylanish kerak emas. Yoki o'g'il bolalar, agar qizlar o'g'il bolalarni tekshirmoqchi bo'lsanglar, ko'ziga qarab, men Ishonov Bahodir denglar, Andijondanman desa, erga tekshirib bo'ladi, bo'lmasa yosh. Xullas, komediya uz paytlari edi, komediya uz ancha tanilgan paytlar, biz ham ancha tanilgan paytlarimiz. Aytmoqchi bo'lganimki, ko'cha-ko'yda tanib, rasmga tushishni boshlashgan. Lekin bizani moliyaviy ahvolimiz bundan umuman o'zgarmagan yaxshi tomonga, yomon tomonga o'zgargan. Chunki endi arzon joyda ovqatlana olmaymiz, yarashmaydi, qimmat joyga pulimiz yo'q paytlari. O'sha paytda komediyuzda hech qanaqa pul yo'q, faqat bizda emas, umuman loyihada hech qanaqa pul yo'q, lekin loyihani hamma tanigan. To'ylarga taklif qilishadi, biz qimmat narx aytamiz, chunki narx tushirish kerak emas, lekin u narxga hech kim chaqirmaydi, chunki pulimiz yo'q. Ofisimiz ham yo'q. Ofisimiz ham yo'q. Yozni kuni edi, yoz kuni. Kosmonavtlar bog'i bor, kosmonavtlar metrosini oldi. Hozir chiroyli bo'lib ketdi. O'sha paytlar bunaqa chiroyli emas edi. Va o'sha yerda skameykada yig'ilib ijod qilamiz, nomerlar yozamiz. Kunduz kuni, kechki payt, shom payti tanib qolgan qizlar kelib rasmga tushadi. Biz kunduz kuni yo'qda yulduzmiz. Hamma kelib jonga ham tegadi, ba'zan rasmga tushirib yozishga qo'ymayapti. Yig'ilib yozamizdi, keyin o'sha kuni bizani Nozim ikkalamizni kvartiradan chiqarib yuborgan, chunki pulini to'lamagan biz. Borishga joyimiz yo'q, hammasi kemakada o'tiribdi, biz ikkalamiz chimadanimizda. Keyin sumka, qanaqa chimadan? Chimadanimizni sotib, kvartira pulini berardik, sumka, oddiy sumka, sportivniy. Sport bilan mani bog'lab turadigan bitta-bitta narsa o'sha sumka. Boshqa narsa yo'q. Mani hayotimdagi sport o'sha sumkaga yozilgani, boshqa sport yo'q. Xullas Yozdik-yozdik-yozdik-da, endi komediyuzdagilar ham bilmaydi bizani kvartiramiz yo'qligini, ularni oldida ham past ketishi yo'q. Demak, hamma uyma-uy tarqaldi. Biz Nozim bilan qolib ozgina yozmoqchimiz. Yana ozgina yozamiz biz. Hali qo'shmaqom nomer oxirigacha yozilmagan. Hamma ketdi. Endi kech bo'ldi, soat 11, 12 ga yaqinlashib qolgan. Bir payt skameykaning egasi keldi. Vaqtlaring tugadi uka dedimi? Ha, skameykaning egasi keldi, menga qaralaring, bo'ldi, shuncha kutdim dedi. Shuncha kutdim, hurmatlaring bor dedi. Endi ketinglar. Yo, taniyman demadi lekin. Endi ketinglar dedi. Uyingizga qo'y. Yo'q. Biz qolamiz. Shu gapimiz unga og'ir botdimi deyman? Keyin janjallashib ketdi biz bilan. Bu mani skameykam, boshqa hamma skameykaning egasi yotibdi-da, bu skameyka bitta shu. Biz tursak, u ham yotib oladi, joyimiz yo'q kechqurun. Biz plan bo'yicha kechqurun o'sha yerda qolib, ertalab ketishimiz kerak. Xullas, janjallashdik, janjal bilan bitmadi. Bir payt anu bor bor deb sumkasidan butulkani chiqarib, bitonga bitta urib, "Buyoqqa!" deb tashlab qoldi. Endi yulduz bo'lsak ham duh yo'q, qo'rqdik. Qancha janjallashdik u bilan, urushdik, joy talashdik, xullas bomj yutdi. Bomj yutdi, chunki biza bomjga o'xshab butulkamiz ham yo'q, i unga o'xshab super qobiliyatimiz ham yo'q, sasi degan. Hozircha. Hozircha. Demak, bitta-bitta skameykamizni yutqazdik-da, keyin ketdik yana qidirib. Yana joy qidirib ketdik. Chekkaroqda maysalik joy skameykasi ham bor ekan. Endi u avtostoyankaning yonida. Yo'q, avtostoyanka, stansiya emas, avtostoyanka. Lekin u yoqda bomjlar yotmaydi, chunki ko'chadagi fonar prem ko'zingga uradi-da. Uxlolmaysan. Uxlolmaysan, noqulay. I mashinalar o'tib qaytadi, shovqin. Xullas, bomjlar ham yotmaydigan skameyka topdik. O'tirdik-da, Nozim bilan agar gaplashadigan bo'lsak, bu temani ertalabgacha muhokama qilishimiz mumkin edi. Lekin o'sha kuni vaqtliroq yotib uxladik, chunki ertalab televideniyada intervyumiz bor. Xullas, uyalamanmi? Yo'q. Men bu voqeada uyaladigan bitta-bitta joyim ikki kishi bo'lib bitta bo'lmishni yuta olmaganimiz. Qolgan hech narsadan erkakchilik bo'ladi, hamma vaziyat bo'lishi mumkin hayotda, lekin ikkita erkak bo'lib turib bitta bo'lmishni yuta olmaganimizda. Ertasi kuni qayerdan topdingizlar?
Ertasi kuni Buxoroga ketdi. Yo. Ertasi kuni Yo'q, ertasi kuni tanish ko'rgan kishilarga qo'ng'iroq qildik. Ularning o'yini yaqinida. Tipo materiallarin tayyor mu? Yordamlashaylik mi? Tayyor bo'lib turinglar, bugun kechqurun sizlarga yordamlashamiz yozishga. Nashnikka boramiz, mi? Borib keyin bir 3 kun o'sha komandaga yozdik. Joy evaziga. Ular kelmasa ham biz borib yozaverdik. Qaymaylar, kanalga obuna bo'linglar. Kolokolchik, qo'ng'iroqchani bosinglar, like qo'yinglar, fikringizni yozib qoldiring. Izohlarda sizin fikriniz biz uchun muhim, siz takliflaringizni bering, biz o'zimiz bilgancha qilamiz. 'Assalomu alaykum, men Islom Karimov, stand-up komik, yumorist, aktyor. Xullas, uyat bo'lsa ham aytaman, bundan bir 10 yillar oldin shekilli, ancha yil bo'lib ketdi. Yoshman hali. Bitta qizdi endi gaplashib yurardik. Qanday gaplashib yuramiz endi? Yoshlikda biladi-ku. Prosta salom desam gaplashamiz shu qiz bilan deydi. Bunga ham kimdir salom berdi. Gaplashib yurardik, tanish, как бы do'st sifatida edik. Keyin endi nima deydi, ancha gaplashib, misol uchun telefonda ko'p gaplashardik, keyin biron joyga birga borardik. O'ylaganman, xayolda bo'ldi, u qiz meni yaxshi ko'radi, tamom endi. Islom, sen shansing bu degan. Zarafshonda birga boradigan qanaqa joylar bor? Ko'p joy bor, konsert bor, park bor, bozor bor. Bozor. Zarafshonda yo'q, mana Zarafshonda hozir yonga qaytamiz istoriyaga. Zarafshonda yur, katta bozorga borib kelaylik deyishdi, o'zi bitta taklifda bu. Katta bozorga borib kelaylik, hech narsa, yakshanbi kuni hech narsa olmasangiz ham, prosta bozorga borib, aylanib kelasizda, qaytib kelgandan keyin, bozorda normal narsa yo'q ekan. Butun Zarafshon xalqi biladi bu narsani. Ha, keyin bizada bistro degan bitta kafemiz bor edi, Qamishdan edi-da. Mamuncha ko'tarilganda, hokimiyat yonida endi aylanadigan degan joyda. Kechqurun odamlar aylangani chiqsa, qani bironta tanishim o'tirdim deb undan qaro ketardi. Yana Zarafshonda kichkina odatlardan bittasi bor edi. Kola olsa, kolani tagida mamuncha qoldirardi, katta 1.5 metrlik kolani tagida ko'tarib yurardi. Avtoritetda endi u. Tipo kola ichib chiqyapti u. Yo'q, faqat Zarafshonda emas, ko'p joyda bor. Ha, endi bizada ham kola yetib borgan hamma joyda bor. Xullas shu, xullas shu qiz bilan endi atnashinamiz ancha yaxshi. Keyin 14 fevral endi sevishganlar kuni. Eng qizig'i bir kun oldin bolalar bilan o'tirdik-da. O'zimiz bir bayram qildik. O'tdan bolani magazin edi endi u. Kim magazinga qarasam shokolad turibdi ekan, zo'r shokolad. O'sha vaqtida bir 30 minglik shokolad korobkalik, endi qimmat shokolad. 10 yil oldin. Ancha qimmat kola tursa bir 4000 turar, bilmayman nech pul turar. Nima o'tgan yil bo'ldimi bu narsa? Yo, 10 yil oldin bo'layotgan. 30 minglik rossiyskiy shokolad. Yo'q, 10 yil oldin mana stipendiyam 27 ming so'm edi. 30 minglik shokolad bordi mana bunaqa katta korobkali. Vasha qimmat. Yo'q, bu alda yo'pti. Yo'q, men vasha kam stipendiya olganman. Sizdan aldashgan. Eshitdi, sizdan aldashgan. Normal bilmir shakar. 27 ming normal. Yo, seriozmi? Qimmat shokolad edi o'zi, chunki magazinchi bolani o'zi mana bu shokolad necha pul desam, endi biz ukalar edi u. O'sha paytda ham KVN o'ynab yurgan vaqtimizda xolosimizga kelib KVNga qatnashardi. Keyin u aka u qimmat shokoladda deb aytardi. Keyin endi ichganman. U shokolad narxini ham, buni qancha puli borligini ham biladi. Ha, eng qizig'i shu. Eng qizig'i u magazindan biror marta men pulga narsa olmaganman. Har doim olardimdagi desam, bo'tta aka deb qo'yardi, bo'ldi, shu bilan unutib ketardi. Keyin aytdim, i oxiri shu darajaga bordimki, o'sha eng qimmat narsasini ko'rsatayapman deb, biladi pulini bermayman. O'zi sekin gapirib qo'ydi. Aka, u qimmat shokolad dedim. Aytdim, "Ya, necha pul?" dedim. Ha, aka mayli dedi, ol berdi, pulini ham aytgani yo'q, lekin anaqasi 30 ming shokolad edi. Lekin katta tinnigi bor. Topa to'g'risidan bildim, aytmay turdim, mayli. Keyin oldim shokoladni, o'yladim, bo'ldi. Bunga dedim, ertaga dedim, o'sha payt kelgan narsa xayolga, ertaga kechqurun boraman qizni oldiga dedim, shokolad beraman dedim. Keyin uyga keldim, hali kayfim tarqamagan ekan, o'yladim, bitta shokolad bilan borib sevgisi qoriqsa bo'lmaydi-ku dedim. Uzuk olaman dedim. Keyin bordimda Targ'ov Center degan joy bor Zarafshonda. Har xil narsalar sotadi, sovg'aga o'xshagan narsa, zo'r magazin bor. Sovg'a emas, sovg'aga o'xshagan. Endi tashigalka bor. Pichoqlar bor. O'ralgan korobkada, lekin ichida kartoshka. Sovg'aga o'xshagan narsa.
keyin bor uzuk olgani bordim. Realni uzuk oldim bitta. Keyin uzugim bor, shokolad bor qo'limda 30 minglik. Uzuk, uzuk narxini aytsam kulasizlar. Uzuk o'sha vaqtida adashmasam necha pulga tushdi? 20 necha mingga tushganda. Shokoladdan qimmat. Arzon. Matematika ham problem. Shokoladdan arzon, shokolad qimmat uzukdan. Keyin oldim. Keyin fevral sovuq, kurtkamni ichiga shokoladni qo'yganman, mana bunda turibdi, kurtkam o'tqizib olganman. Uzukni ikkitasi oldim, bordim, qizga telefon qildim. Endi 14 fevral, hamma biladi. Qiz nima kelding deyapti. Endi sinflar gaplashardik, sinfdoshim bo'lgan paralel. Keyin tush gapim qilmasdim men. Tush gapim bor deyapman. Yo, unaqa emas. Hamida Mahmudovna. Misol uchun. Pastga tush deyapman. Eng qizig'i 9-chi etajdan 9-chi etajda turadi. Qaninchi balansan, sen sirama pastga tush degan. Keyin aytdi, bo'ldi dedi. O'g'lim ishlayveraman. Tushdi keyin qiz. Savol nima, gaplashib qaranglar. Yaxshimizdan charchamayapsan? Ha, yaxshi, ha, mayli. Ozgina aylangandek bo'ldik. Keyin aytdim, tipa yaxshi ko'raman. Yo, qanaqa aylangandek bo'lish? Nima, dom prosta bir kurg aylandik. Aylanib chiqib aylangandek bo'ldik. Aylangandek bo'ldik-da endi. Yakshanba emas-ku. Ha, bozorga bormadik-ku. Bozorga bormaganmiz, katta bozorga. Keyin yaxshimisan? Ha, gaplashdik, kim bor uyda? Nima qilyapsizlar? Shunaqa gap bilan aylandik. Ha, uning uyida 5 yildan beri o'sha odamlar. Keyin uzukni olib chiqdim. Aytdim, yaxshi ko'raman seni dedim. Uzukni berdim. Keyin u qiz qarab turdi. Men xayolimda hozir endi qanaqa bo'lishini aytaman. O'zimcha endi romantikada uzukni beraman, u oladi, keyin men shokoladni olamiz, birga yeymiz bo'lganda haqiqatda. Chunki qimmat shokoladni birga yeymiz. Birga yeymiz bo'ganda xayolda endi. Shuning uchun ertalab zavtirga qilmay chiqqan. Kech qilingacha. Ya, zavtir qilgandim. Keyin shokolad bilan. Shokolad ochilmagan turibdi hali u. Keyin uzukni berdim. U qarachi qizdan atkaz oldimda, qiz aytdi yo'q dedi. Men sen bilan sevishmayman dedi. Keyin aytaman. To'xtab tur endi. Sizlar oldindan kelishib olmagandingiz? Yo'q, kelishmaganmiz. Keyin qiz aytdi yo'q dedi. Kechirasan biz dedi. Yo'q, yo'q, xullas. Xullas bo'lmadi, o'xshamadi. Xayoliga kelgan narsa bayga lololong bo'ladi, shunaqa narsa bo'ldi. Uzuk qo'limda, qiz grubaga varyatam dedi. Iji nafik dedi. Mana turibmiz. Keyin aytdim, tam nimaga? Bu bo'ldi, bo'pti. Bunga sababi ham muhim. Ha. Nimaga deb so'radim. Dedi. Keyin ketdi qiz. Uzukni otdim. O'sha payti. Endi eshitiringlar, eshitiringlar. Yo barmoq, yo barmog'iga tushmoqchi bo'ldingiz. Musodan otdim. Keyin qarab turibdi hali. Men aytdim, yo'qmi, yo'q deb bo'lsa bo'pti, davay. Men o'ylab uzukni otdim degan sotuvchiga borib qadam. Keyin qiz ketdi. Endi tamni ma'no xayollar bilan kelganmiz. Hamma narsa mana bunaqa bo'ldi. Shokoladni olib ketdimi? Yo'q, shokoladni bermadim. Eng qizig'i mana shunda. Ket, to'xtab turinglar. Shokolad turibdi. Men uzukni olsam sira shokolad chiqarib bermoqchi edim. Qo'yma qarab. Keyin u yo'q dedimi? Xayolimda o'yladim. Shokolad bor-ku dedim. Bermayman shokoladni dedim. U qiz ketdi. Ichimda shokolad turibdi. Ketib boryapman. KVNda bolalar bor edi, ofisda o'tiribdi ular. Telefon qildi. Qayerdasan dedim. Aytdim, ko'chadaman dedim. Biz deb, "Bo'pti, hozir boraman, choy qo'yib qo'yinglar" dedim. Shokolad olib boraman dedim. Hamma bolalar "Oo!" dedi. Keldik, 30 minglik shokoladni ochdik, shu yerda bolalar bilan yedik xullas. Qizga olingan shokoladni. Eng qizig'i bolalar shunaqangi xursand bo'ldi. U yerga uzuk tutgan qizdan ko'ra bolalar xursand bo'ldi. Bular rahmat, rahmat. Ha, shokolad zo'r shokolad ekan dedi. Endi uyat bo'lsa ham shuni aytdim, agar mana shu qiz ko'rib turgan bo'lsa, uzr, senga shokolad ham oluvdim. Lekin, bu voqeani biladi, qizni o'ziga aytganman. Ancha yillardan keyin yana ancha yil emas, bir ozroq vaqt o'tgandan keyin gaplashib ketganmiz. O'shanda aytganman, endi keyin nima degan, o'shanda aytamiz, tipa, sinab ko'rmoqchi bo'lgansan, lekin o'sha kun shokolad ham bor edi. Birinchi shokoladni bersamiz rozi bo'laydingmi? Yo'q, keyin nima degan, qiz javobini aytsam kulasizlar hozir. Aytganman, o'sha paytda to'g'risi eslaganmiz voqealarni aytganman. To'g'risi o'sha paytda shokolad bor edi, uzukdan qimmat edi o'sha shokolad. Shunaqa oluvdim desam, "Voy, nimaga shokoladni bermagansan bo'lmasa" deydi. "Agar uzukni olmading, shokolad olardim" desam, "Ha, shokoladni olgan bo'lardim, lekin" deydi.
Nima qilsam chunki shokolad bu qanaqa narsa emas deyapti. Prosto ham yesa bo'lardi lekin. Xullas shunaqa. Agar mana shu qiz ko'rib turgan bo'lsa yana bir marta uzr shokoladni. Senga atalgan shokoladni biz bolalar bilan yeganmiz. Vaqtda nima bo'ldi keyin? Qiz turmushga chiqib ketgan. Yanami? Yo'q, yo'q o'zi. Bir marta. Bir marta. Hozir baxtli farzandi bor. Qissadan hissa. Qissadan hissa shuki agar New Year'ni bo'lsanglar, sevgi sohr qilishinglarga hamma narsani kartdan ochib tashlamanglar. Birinchisidan boshlaysizlar. Rad javobini bildim, qolgan narsalar o'zingizlarga qoladi. Yoki qissadan hissa, mingta qizdan o'nta jo'ra afzal. Haqiqatan ham, yo, umuman. O'rtoqlaringa uzugini bersang oladimi? Olardim. Ularga farqi nima bo'lsa oladi.